सोचस के रत मनाते हैं ये बार आते हैं xəbər edir ki, bizə suyuq dəri-dürlərimizə də davam etdirməmizə, bundan standart farmakopiya suyuqlikləri toxtalab otamizə, standart farmakopiya suyuqlikləri deyib, bazı bir dəri var maddələrini davlət farmakopiyası məqalələrdə qorsatdırgan ana konsentrasiyali suyuq eritmələridir. Bular korxona şəraitində tayyorlanadi. Bular qattiq suyuq, yoki qazsimon moddalarining kaliatsitat eritmasi, guruh suyuqligi, vodorod xlorid, ammiak eritmasi, formalin, vodorod peroksid va boshqa eritmalar kiradi. Quyida keltirilgan standart suyuqliklarda suyuq dori turlarimizni tayyorlashda O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan 582-chi buyrug'imizga asosan tayyorlanadi. Bu suyuqlik bilan yaxshi aralashadi, shuning uchun ularni eritmalarda to'g'ri-to'g'ri bemorga beriladi va ichishga tayyorlanadi. Oldindan tozalangan suv keyin hisoblangan suyuqlik qo'shiladi. Zaruriyati tug'iladigan bo'lsa, eritma suziladi. Bunda shartli nomli va kimyoviy nomlari bordir. Bunda uch guruhga bo'lamiz. Birinchi guruhimiz vodorod xlorid eritmasi. Bunda 24.8 volt va 25.2 deb o'pish 25% deb qilib olsak ham bo'ladi va ikkinchi vodorod xlorid eritmamiz 8.2 8.4% deymiz. Ikkinchi guruhimiz sirka kislotasi va ammiak eritmasi bo'ladi. Uchinchi guruhimiz bo'ladigan bo'lsa, bunda guruh suyuqligi, kaliatsitat suyuqligi, formalin va peregidrogandan iborat. Agar retseptda vodorod xlorid kislotasini konsentratsiyasi ko'rsatilgan bo'lsa, unda suyultirilgandan foydalaniladi va uning foizini 100% qilib hisoblarkan masalan. Bunda retseptda suyultirilgan vodorod xlorid eritmasi 2%li 100 ml olingan bo'lib, bir choy qoshiqdan 3 mahal ovqatdan oldin ichilsin deb aytilgan. Bunda vodorod xloridimizni 8.3% eritmamizni olamiz. Va tozalangan suvimizni miqdori 98 ml bo'lib, umumiy hajmimiz 100 ml tashkil etadi. Ammo vodorod xlorid kislotasini uchuvchanligi va zaharliligini hisobga olgan holatda dozasini aniqligini oshirish maqsadida unda suyultirilgan kislotamizni 1:10 nisbatda eritmasdan foydalaniladi. Shunda suyultirilgan vodorod xlorid kislotamizda 1:10 nisbatda bo'ladigan bo'lib, 0.3%imizni 10 barobar ko'p olishimizga kerak bo'ladi. Bunda suyultirilgan vodorod xlorid kislotamizni 1:10 nisbatdagi sinib olib, 20 ml tashkil topadigan bo'lsa, tozalagan suvimiz esa 80 ml umumiy hajmimiz 100 ml tashkil topadi. 24.8 va 25.2%ni bunda общий qilib 25% qilib olishimiz mumkin. Bunda vodorod xlorid reaktiv sifatida va diminuvchi suyuqligini tayyorlash uchun ishlatiladi. Diminuvchi suyuqligi ikkita eritmadan iborat bo'lib, bu qichmani davolashda qo'llaniladigan vosita hisoblanadi. Misol qilib keltiradigan bo'lsak, kislotali muhitda natriy tiosulfat va oltin gugurt oksidiga parchalanadi. Ular esa parazitlarga qarshi o'z ta'sirini ko'rsatadi. Ushbu retseptimizni tayyorlab o'tgan paytimizda 24.8 va 25.2% xlorid kislotasini 6 ml olishimiz kerak. Yoki 8.3 kislotasidan esa 3 barobar ko'p olishimiz mumkin. Ya'ni 18 ml tashkil etadi. Ikkinchi guruhga keladigan bo'lsak, ikkinchi guruhimizda sirka kislotasi va ammoniya eritmalari kiradi. Bunda hisoblash faqat suyultirish formulasi orqali foydalaniladi. Sirka kislotamizni eritmasida suyultirganimizda 29.5 va 30.5% yoki konsentrlangan eritmamizni 98% bo'lish mumkin. Tibbiyot amaliyotida sirka kislotamizni 5dan 8gacha eritmalari sirka qo'llaniladi. Agar dori xatda qaysi sirka kislotasini qo'llash ko'rsatilmagan bo'lsa, unda 30% qilib ishlatiladi.
strategiya sifatasini hisoblash va uchun suyultirish formulasidan foydalanamiz. Uni strategiya sifatamiz 17 ml tashkil topgan bo'lsa, tozalangan suvimiz 83 ml tashkil topgan. Ammoniya eritmasini oladigan bo'lsak, bunda 10% ammoniya eritmasidan foydalanib, bunda tozalangan suvimiz 475 ml tashkil topgan. Bunda qo'l yuvish uchun vosita hisoblanadi. 3-chi guruhga keladigan bo'lsak, ikkita nomga ega bo'lib, standart farmakopeya suyuqliklari hisoblanadi. Bunda agar dori xatda farmakopeya suyuqligini shartli nom bilan berilgan bo'lsa, uning konsentratsiyasi 100% ga teng qilib olinadi. Agar dori xatda farmakopeya suyuqligi kimyoviy nom bilan kelinadigan bo'lsa, uning konsentratsiyasini hisoblashda suyultirish formulasidan foydalanishimiz kerak. Misol qilib keltiradigan bo'lsak, formalin 5% 100 ml-ga bo'ladigan bo'lsa, bu dezinfeksiya vositasi hisoblanadi. Bunda eritmamizni shartli nom bilan berilgan. Bunda formalin eritmasidan 36.5 va 37.5% ligini oladigan bo'lsak va tozalangan suvimizni 95 ml qilib olarkanmiz. Keyingi safarmadigiz eritmamiz esa bunda esa 5% 100 ml-ga tayyorlayotgan paytimizda bu oyoqlarni chayish uchun hisoblanadi. Eritmamizni kimyoviy nom bilan yozilgan. Kimyoviy nom bilan yozilgandan keyin esa suyultirish formulasidan foydalanishimiz kerak. Bunda farmadigiz eritmamizdan 13.5 ml va tozalangan suvimiz 86.5 ml-ni tashkil etadi. Ammoniya buruq suyuqligidan keladigan bo'lsa, eritmamiz shartli nom bilan kelinganligi uchun 8% va 10 ml va tozalangan suvimiz 90 ml tashkil topgan. Bunda namlama ko'rinishida foydalanamiz. Ammoniya subatsiat eritmamizdan ko'radigan bo'lsak, 0.8% 100 ml beriladi. Bunda ham kompress namlama sifatida bo'ladi. Bunda ham eritmamiz kimyoviy nom bilan berilgan. Kimyoviy nom bilan berilgan. Bunda tozalangan substansiya eritmasidan 8% qilib oladigan bo'lsak, bunda 100 ml, 10 ml bo'lib, tozalangan suvimiz 90 ml tashkil topgan. Bundan kelib chiqqan holatimizda 100% qilib kelib chiqiladigan paytida birinchi guruh eritmalarimiz va uchinchi guruh eritmalarimiz shartli nom bilan beriladigan bo'lsa 100% qilib kelib chiqiladi. Suyultirish formulasidan foydalanayotgan paytimizda esa ikkinchi guruh eritmalaridan foydalanamiz va uchinchi guruh eritmalarimiz kimyoviy nom bilan berilgan bo'lgan taqdirda suyultirish formulasidan foydalanamiz. Standart farmakopeya suyuqliklaridan tayyorlangan eritmalarimizni sifatini O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi 2002-yil 29-dekabrdagi 583-chi buyrug'idan foydalanamiz. Endi suvli eritmalar to'g'risida gaplashganimizda, endi suvsiz eritmalarimiz ham mavjud. Bunda texnologik nuqtai nazardan suvsiz eritmalarimiz 3 guruhga bo'linadi. Birinchi guruhimiz uchuvchan eritiluvchilar, ularga misol qilib etil spirti, efir, xloroform, benzin, skibidarlarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Uchuvchan bo'lmagan eritiluvchilarda esa moylar, glitserin, suyuq parafin, dimetilxlorid va dimetil oksidlar misol qilib keltirishimiz mumkin. Va uchinchi guruhga keladigan bo'lsak, bu kombinirlangan eritiluvchilarga uchinchi guruhimiz mansub ekan. Suvsiz eritmalarimizni ishlatilishi, suvsiz eritmalar uchun, namlamalar uchun, tomchilar, chayish uchun, surtish uchun va ingalyatsiya uchun ishlatiladi. Suvsiz eritmalarning texnologiyasi bu o'ziga xosligi mavjud. Bunda eritmalarni to'g'ridan to'g'ri bemorga beriladigan idishda tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib formulaga quruq moddalar, so'ng erituvchi solinadi. Spirt hajmi bo'yicha qolgan erituvchilar esa og'irlik bo'yicha aniqlanadi. Va erituvchilarimizni yo'qolishini kamaytirish maqsadida suzish va filtrlash jarayonida faqat zaruriyat tug'ilgan paytdagina ularni filtrlab yoki suzishimiz mumkin. Ikkinchi texnologiyamizning o'zining xosligi bunda qo'lish qobi, uchuvchi
ishdan bo'lmagan eritiluvchilarda tayyorlangan terma to'rg'on dori va moddalar saqlangan eritmalar ramzani suv hammomida 50-60 gradusgacha isitish yo'li bilan tayyorlanadi. Agar qovushqoq uchuvchan bo'lmagan eritiluvchilarda termalarga uchuvchan hidli moddalar tayyorlangan holatida mentol, kamfora, fenol erituvchilari oldindan bemorga beriladigan flakonlarda 40-50 gradusda eritilgan erituvchilarda eritiladi. Spirtli eritmalar. Bunda tayyorlash texnologiyasi 2002 yil 29 dekabrdan chiqqan 582 buyruqqa asosan og'irlik hajm usulida tayyorlanadi. Bunda ko'rsatilmagan bo'lsa, agar mana dori xatda ko'rsatilmagan bo'lsa, 90%li spirt ishlatiladi. Agar dorixonada kerakli foiz spirt bo'lmasa, yuqori konsentratsiyali spirtni suyultirish yo'li bilan tayyorlanadi. Bunda suyultirish formulasi hamda 582 buyruq va 11-chi davlat farmakopiyasida keltirilgan jadvallardan foydalanishimiz mumkin. Bunda 582 buyruqda keltirilgan spirtli eritmalarimiz bor. Bunda 96, 95, 70% va 60% spirtlarimiz bor. Endi e'tibor beramizki, 96% spirtimizda 1-2% yo'l eritmasi va 1% tetral bo'lishi mumkin. Va 95% eritmamizda 1.5% PX vodorod rastvorlari bo'lishi mumkin. 70% va 60% eritmalarimizga ham e'tibor berishimiz kerak. Retseptda ko'rsatilgan har xil konsentratsiyadagi etil spirti qanday yozilgan bo'lsa, u xuddi shunday olinadi. Hajm oshiq koeffitsienti bunda hisobga olinmaydi. Bunda misol qilib keltiradigan bo'lsak, mentol, novokain, anesteziin va umumiy hajmimizni oladigan bo'lsak, spirtimizda 50 ml bo'ladi. Bunda mentolimizni hajm oshiq koeffitsienti 1:1, novokainimizni hajm oshiq koeffitsienti 0.81, anesteziinni hajm oshiq koeffitsienti 0.85 dan iborat va umumiy hajmimiz bizda 55.6% bo'lib iborat edi. Bunda keyingi retseptimizda novokain, mentol va anesteziin bo'lib, bunda etil spirtimizda 47.6 ml olinadigan bo'lib, umumiy hajmimiz 53.8 ml tashkil topadi. Keyingi qayin qatramin va anesteziin parakislotasi bo'ladigan bo'lsa, bunda zichligi olinib, bunda anesteziinni hajm oshiq koeffitsienti 0.85%, parakislotasi 0.65% va etil spirtimiz 39.4 ml olamiz. Moyli eritmalarimiz bunda og'irlik usulida tayyorlanadi, chunki erituvchilarimizning yuqori qovushqonligi katta yo'qotishlarga olib kelganligi sababli ularda erituvchi og'irlik usulidan tayyorlab olamiz. Bunda eritmalarimizning og'irligini tarkibiga kiruvchi barcha dorivor moddalar va erituvchilar og'irligidan kelib chiqadi. Qovushqoq erituvchilarda erish jarayoni sekin ketishini hisobga olib, ularni tayyorlashda dorivor moddalarning fizik-kimyoviy xususiyatlaridan kelib chiqqan holatida isitish jarayonida olib borilishi kerak. Ammo bunday holatda to'yingan eritmalarimizni tayyorlash mumkin emas, chunki harorat pasayganda cho'kmaga tushish ehtimoli bor. Moyli va vazili moyli ko'pgina dorivor moddalar uchun yaxshi erituvchi hisoblanadi. Ulardan asosan quloq va burun tomchilarini tayyorlashda foydalaniladi. Bularni erish jarayonini tezlashtirish uchun isitish mumkin. Uchuvchan moddalarda esa oldindan isitilgan moylarda 40 gradusdan oshmasligi kerak. Misol qilib keltiradigan bo'lsak, mentol va vazelin moyini misol qilib keltiramiz. Bunda tarilab olingan vazelin moyini suv hammomida isitiladi va 40 suv hammomidagi gradusimiz 40-50 gradusda olinadi va unga mentol qo'shiladi, qadoqlanadi va jihozlanadi. Keyingi misolimizda kamfrani oladigan bo'lsak, bunda kunga boqar moyimiz bor. Buni suv hammomida 40-50 gradusda eritib olamiz. Kunga boqar moyimizni va unga kamfra qo'shiladi, qadoqlanadi, jihozlanadi.
moyli erimalarimizni zaruriyat bo'lgandagina faqat suzaylik. Endi buna moyli erimalarimizdan tashqari yana glitserinli erimalarimiz ham mavjud. Bunda birinchi misol qilib olinadigan bo'lsak, natriy tetrabarat va glitserinni misol qilib olamiz. Bunda bemorga beriladigan idishga 1 gram natriy tetrabarat tortib olinadi. Unga tayyorlab olingan yo'l bilan 10 gram glitserin qo'shiladi. Erishini tezlashtirish maqsadida unda suv hammomida qizdiriladi. Keyingisimiz natriy tetrabarat va glitserin va tozalangan suv misidan iborat bo'lib, bunda birinchi o'rinda natriy tetrabaratni glitserinli erimasidan tayyorlanadi. Keyin esa belgilangan miqdordagi tozalangan suvimiz qo'shiladi. Yo'lni glitserinli eritmalardan tayyorlashimiz isitish maqsadga muvofiq emas. Retseptda ko'rib turganingizdek, yod, kaliy, yodid tozalangan suv va glitserindan iboratdir. Bunda estetik aralashmalar ham bordir. Bunda estetik aralashmalar deb past suyultirish haroratga ega bo'ladigan yoki yuqori kreatinin konstantalarga ega bo'lgan ikkita qattiq moddani bir-birida eritish natijasida hosil bo'lgan aralashmalarga aytiladi. Bunda misol qilib kamfora va yodni misol qilib keltirishimiz mumkin. Bunda yodni dimeksidda eruvchiligini birga bir nisbatda qilib olamiz. Aralash erituvchilarni eritmalar tayyorlayotgan paytimizda bunda barra kislotasini suvda birga 3 nisbatda yaxshi eriydi. Salitsil kislotamizni suvda kam eriydi, birga 5 nisbatda olishimiz mumkin. Lekin u 70%lik etil spirtida yaxshi eriydi. 1:505 va efir moylarida 1:2 nisbatida erituvimiz mumkin. Arizatsiya esa suvda yaxshi eriydi. Umumiy hajmimiz 141.8 ni egallaydi. Bunda furitserin olishimiz mumkin, butadiol, analgin, dimeksoksid va etil spirtini olishimiz mumkin. Bunda analgin va furitserin dimeksoksidga spirtga nisbatan yaxshiroq eriydi va butadiol esa bunda teskarisi. E'tiboringiz uchun rahmat.